Bir kelin: "Oyijon, nimagadir o'ng tomonim og'rib ketyapti", debdi qaynonasiga. "Buni hammasi kam harakatlikdan. Ko'proq harakat qiling, ko'proq ishlang, turing, mollarga qarang", debdi qaynona. Oradan vaqtlar o'tibdi, oradan kunlar o'tibdi. Boyagi kelin: "Oyijon, nimagadir boshim aylanib ketyapti. Judayam holsizman, shifokorga uchrashsakmikan", debdi yana qaynonasiga. Qaynonasi ustidan kulib: "Kelin, judayam noziksizda, sizdaylik paytimda kasal bo'lish nimaligini bilmasdim. Boring, xamir qilib non qiling", debdi. Oradan yana kunlar o'tibdi, oradan yana vaqtlar o'tibdi, oylar o'tibdi. Boyagi kelin judayam qattiq betob bo'lib qolibdi. Majbur u kelinni doktorga olib borishga qaror qilibdi, doktorga olib boribdi. Analiz javoblariga qarashsa, boyagi kelin jigar sirroziga chalingan ekan. Kasallik avj olib, kelin nogiron bo'lib qolibdi.